уже мен қарор қилиб олдим, ташлайман деб. Акамон футболчи бўлган бошда, мендан ҳам яхши ўйнаган. Оқиладиганми ёшингиз? Ўйнамаймсан бўлди, вообще ҳеч кимга керак эмас. Ҳамма айтишганди, Навбахор 5-6 та тур олдин, чемпион бўлади. Сулеш Катанич, сиз ишлаган топ 3 та энг зўр мураббийдан бирими? Ҳамма гапирибди, Остонаров супер ўйин кўрсатди, оқилди деб. Бир тарафи ҳам бор, бу Ўзбекистон чемпионати. Аман kattaroq narsani mo'ljallaganman. Hozirgi terma jamoada duh bor. Men sizga 3 ta sababini ayting, Navbahor chempion bo'lmaganini desam, nimani sanab bergan bo'lardingiz? Futbolchida hech qachon do'sti bo'lmaydi. O'yin kulgi hammasini chekka surib qo'yib, o'yinchi tanlashda xatolar 3 ta 4 ta o'yinchi olib kelingan. Hozir Paxtakor bilan masalan Qizilqum o'ynasa, Paxtakor yutadi. Navbahor bilan Sodiyon o'ynasa, Navbahor yutadi. Nima yetishmadi jamoaga? Jamoaga to'g'risini aytaman. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugungi mehmonimiz joriy mavsum Superligani yondirib tashlagan va ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokama bo'layotgan Oston O'runov bo'ladi. Assalomu alaykum. Oston, taklifimizga yo'q demi kelganingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga ham. Tayyor bo'lsangiz intervyuni boshlaymiz. Oston nechinchi yil va qanday oilada tavallud topgan? Aynan shu savoldan boshlasak, menimcha to'g'ri bo'ladi. 2000 yılda doğruyum ben, Navoiy şehrinde. Atam, ayım Navoiyçi bölüşken. Özleri, özümüz de Navoiy hanı bölerdi. O yüzden de özleri işlep, katta kalışken, kem közsüz. Hop, ailede ne kişi bu gelseler? Ailede 3 kişi, ben ortancası ben. Hakem, boksör bugün, yaşlı boksör bugün. Kiyin, kiyinçeli, onu o'sha ishga olamiz deb shu bilan sportni tashlab ketdim. A siz futbolchi bo'ldingiz. Akam lekin akam ham futbolchi bo'lgan boshda, mendan ham yaxshi o'ynagan yoshligida. Keyin u ves olib tashlab ketgan. Hamma aytishadi, lekin sendan ham zo'r o'ynagan vaqtida deyshadi. Xo'p, 11 yoshingizdan boshlab turli akademiyalarda o'ynadingiz, bolalar futbolida. Soddaroq qilib aytganda siz uchun o'sha erkaklik hayoti 11 yoshdan boshlangan desak bo'ladimi? 10 yoshimda Farg'onada turnir bo'lgan. Turnir bo'lgan O'zbekiston birinchiligi. O'shanda Bahodir Kanadovich degan odam o'sha yerda ko'rib qolib, meni spiskasiga yozib qo'ygan. Keyin vaqt o'tdi, anchadan keyin telefon qilishdi, chaqirishdi, Paxtakor akademiyasiga keling, sizni ko'rmoqchimiz deyishdi. O'sha 11 yoshimda kelganman Temurxon Xo'jayev qo'liga. Kelgan paytim o'sha Paxtakor akademiyada o'zimni ko'rsatib qolganman Toshkentda olib borishgan. Xo'p, demak, o'sha 11 yosh paytingizda uydan 350 km uzoqda yashashga to'g'ri kelgan. Boshida juda qiynalganman. Telefon qilib uydagilarga yig'lardim, ketaman deb. Bir o'zingiz kelgansiz. Bir o'zim kelgan. Endi o'rtog'im bo'lardi, u mendan 1 yosh kattalarda o'ynardi. 99-yil o'rtog'im bo'lardi, u 1 yosh kattalarda o'ynardi. Boshida Toshkentda arendaga turardik, kvartirada. Keyinchalik internetga o'sha Bahodir akaning o'zlari olib borib qo'yganlar. Uyga yoshimiz yetmardi, o'sha yerda yashab yurardik. Siz yoshlar o'rtasidagi turli toifadagi terma jamoalarda o'ynagansiz va hamma sizni bitta ustunligingizni aytardi, jismoniy tayyorgarlik. Jismoniy tayyorgarlik borasida gavda, to'p bilan harakat qilish, maydonni ko'rish o'zini yoshiga nisbatan 3-4 yosh katta bolalarniki deyishardi. Buni sababi nima? Siz tug'ma shunaqa jismonan baquvvatmisiz yoki o'qilanganmi yoshingiz? Ko'pchilik lekin o'qilangan deyishadi. Har doim o'sha o'rganib ketgan bunaqa gap-so'zlarga e'tibor qilmayman. Fizikiy gapiradigan bo'lsak, birinchi kelganimda, Paxtakor kelganimda juda kichkina bo'lganman. O'rtancha yurardim, mendan 2-3 barobar kattalar bo'lishardi. Keyinchalik o'sib ketganman. Mana o'sib ketganman deyapsiz-u, lekin Ostonni o'sha 17 yoshi bilan 20 yoshi oralig'i bor, masalan, futbolchi sifatida shakllanadigan. O'sha yillardan siz to'g'ri foydalandim deb o'ylaysizmi? 16 va 20 mana shu 4 yil futbolchini professional futbolchiga aylanadigan, futbolchi sifatida shakllanadigan yillari bor, 4 yil. O'sha 4 yil sizni karyeringizdagi eng qiyin yilligi to'g'ri keldi menimcha. O'ylashimcha to'g'ri foydalandim deb o'ylayman. Chunki Navbahorda o'ynadim, keyin Lokomotivda 6 oy o'ynab, Rossiyaga ketib, endi o'zimni yaxshi ko'rsatdim, Spartakka tushdim. Keyin o'sha bilmadim,
jarohatlar sabab bo'ldi. Tushunmovchiliklar, mana Spartakka olib kelgan direktorimiz bilan ularni o'rtasida tushunmovchiliklar bo'ldi. Baribir menga ta'sir qildi u narsa. Siz nima deydi tashqaridan juda ham kibrli ko'rinasiz. Buni men juda ko'pchilik aytgan o'zingizga ham, lekin ancha emotsionalsiz. 20 yosh paytingizda adashmasam Moskvada ham bir o'zingiz edingiz. O'sha narsani o'sha siz pressani o'qiysiz baribir. Menimcha siz asosiy mavzusi bo'ldingiz bir necha oy davomida Moskva nashr, ya'ni rus nashrlarini, ya'ni siz Spartak Moskvaga o'tdingiz, sizni super yulduz bo'lishingiz haqida yozishdi. Maoshlaringiz, uni orasida Gucci brendi bilan bo'lgan voqealar. Bularni hammasini yengib o'tishga necha yil kerak bo'ldi? Haligacha yozishadi. Men haqimda bironta yangilik bo'lsa, ular сразу qo'yib yuborishadi. O'sha rasmmi? Yo, o'zim qatladandir topib qo'yib yuborishadi saytlarga. Aslan olur mana gol urdi, o qoldi, bu qoldi. Men bitta tanishim bor, aytadi, Spartak o'tgandan keyin umuman o'ynamading, lekin Rossiyada eng populyar o'yinchisan deydi. Hayp Internet. tomonidan haqiqatdan ham juda ko'p hayp bo'ldi. Kibrli deyishlariga keladigan bo'lsak, Ufaga o'tgan paytim, men o'zi hayotda uyalchan edim. Yoshligimdan juda uyalchanman. Masalan, menga kimdir kelib gapirmasa, men ham gapirmay o'tiraman. Agar gaplashib уже yaxshi kelishib olganimizdan keyin men haqimda hech kim unaqa deb o'ylamaydi. Даже мен Спартакда ham aytishgan bu gapni. Bu nima yulduzmi bu? Nimaga o'zi отдельно yuradi? Nimaga bunaqa yopilib olgan o'ziga? Hech kimni mensimaydimi dedim. O'shanda tushuntirishgan trenerga, direktorimiz. Yo, bu unaqa emas. Bu juda uyalchang. O'zini yulduz deb yo kimdir mensimay unaqa narsa qilmaydi. Просто uyalchang. Qo'shilib ketsa hamma bilan. No, payt yosh bo'lganman, adaptatsiya men uchun juda qiyin bo'lardi. Bironta jamoaga borsam, men kimdir kelib o'zimga gapirib, hazir huzur qilib nima qilgandan keyin qo'shilib ketardim. A уже oradan vaqtlar o'tib, endi o'zgarib unaqa qatga borsam ham adaptatsiya yaxshi bo'lib qo'shilib ketib, o'zim tarafdan inisiativa bo'lib qo'shilishni o'rganaman. Xo'p, agar hozir shu yoshingizda, shu tajribangiz bilan Spartak Moskvaga chaqirilganingizda vaziyat boshqacharoq bo'larmidi? O'ylashimcha ancha boshqacha bo'lardi. Shu Menda hamma narsa o'ynab ketishim uchun hamma narsam bor edi. Futbol tomondan, fizik tarafdan hamma narsam bor edi, faqat mentalni tayyor emasdim deb o'ylayman. Qolgan hamma narsam talabga javob berar. Trenerov keladi masalan, maza qilib har trenerovga hayotimda birinchi marta bunaqa bo'lgan, har bir trenerovkada o'zimni yaxshi yaxshi tarafimni ko'rsatishni xohlardim, chiqardim azart bilan. I mana shu Spartakdaligimda juda katta o'sishga erishdim deb o'ylayman. O'ynamadim to'g'ri, lekin trenerovkada ishlashim 100% ishlardim har trenerovka. Trenerovka paytlarim o'yinchilarni chotlaridan olib ketib, nima qilardim, tepishardi kelib mendan olisholmar to'pda. Lekin o'yinga kelganda chiqmadim. Bilardim o'ynamasdim. Men ochiq savol Hı-hı. beraveraman. Nima deb o'ylaysiz? Balki siz Oston O'runov bo'lib, biroz keyinroq legioner bo'lishni tanlaganingizda, ya'ni sal ulg'ayib, sal hayotiy tajriba orttirib, tilni yana ham yaxshiroq o'rganib, balki Rossiyaga borganingizda ko'proq narsaga erishgan bo'larmidingiz? Albatta, agar hozir masalan ketadigan bo'lsam, o'ylashimcha ancha narsaga erishaman. O'zi planim ham shu. Zo'r klublarda o'ynash, Yevropa 5 ligiga borish. Endi men bir futbolchi bilan gaplashganimda o'sha Rossiyada o'xshamay, keyin Ufaga keldingiz, u yerda ham boshida yaxshi bo'lib turdi, keyin yana o'yinlarga tushmay qoldingiz. Keyin sizni maoshingiz haqida hamma joyda maqolalar chiqish boshladi. Umuman mana shu hammasi tugab, keyin yana ortga qaytdingiz-ku. O'sha ortga qaytishdan oldin sizni depressiyaga tushib qoldi deb aytishdi, juda ham chuqur. Bunaqa situatsiyadan keyin hamma menimcha tushadi bu. Kuchli insongina faqat yengib keta oladi. Xo'p, nima yordam berdi sizga? To'g'risini aytsam, men уже o'ynagim kelmay qoladi futbol. Men bu Rossiyada bo'lgan gap so'zlar, ya'ni O'zbekiston ham to'liq tarjima qilib turadi hamma chiqqan materialni. Men shu Rossiyada bo'lib turgan gaplar, уже Rossiyada o'ynashdan charchagandim. O'shanga oxirida уже chidab tura olmay qaytib kelishimga to'g'ri keldi. Xo'p, keldingiz, bir necha muddat jamoasiz bo'lib turdingiz, lekin terma jamoadan chaqiruv oldingiz har safar. Terma jamoada hatto klubsiz paytingiz ham terma jamoada asos tarkibda o'ynadingiz. Aynan o'sha mana shu muammoni yengib o'tishda, masalan, har xil vaziyat bor, yosh futbolchilar bor. Eng muhim 3 ta qoida nima? Ana shunaqangi vaziyatga tushib qolgan odam uchun.
Ya'ni hammasi tugadi, futbol ham o'ynagingiz kelmayapti, pul ham qiziq emas. Orqaga qaytaman desangiz, katta maqsadlar bilan ketgansiz. Qolaman desangiz, yurak xohlamayapti. Boshlanish o'zim naqa bo'ldi. O'sha Rossiyadan qaytib keldim. Yurdim, variant kutib, kutib endi ochiqchasi aytadigan bo'lsak, o'ynamayotgan o'yinchiga hech kim qiziqmaydi. Hech kim qiziqmaydi. Undan oldin ham men ancha o'yinni o'tkazib yubordim, jarohatlar sabab ancha o'yin o'tkazib yubordim. Keyin keldim, variant kutdik. O'qildi, bo'qildi. Variant chiqadi, seriozni emas. Prosta hamma gapda gapirishadi. Sen ko'raman komandamda borsan deydi. Faqat gapirishadi. Shorada keyin men chaqirishdi terma jamoaga. Borib keldim. Nastroyim ham ko'tarilib, hammasi yaxshi. Shu borda Katanskiga ham rahmat aytib ketmoqchiman. Jamoasi qolgan paytda ham ishonch bildirib meni chaqirdi. O'shanda ozgina o'zimga kelishni boshlaganman. Mana o'ynamayotgan bo'lsam ham kimgadir kerakmi, O'zbekistonga kerak ekanman, hali chaqirdi. Keyin yana jarohat olib qo'ydim o'sha moment. Endi trafikka qilmay yuruvdim, men bir jarohat oldim. Keyin bo'ldi, уже tashiyman deb turgan paytim, уже men qaror qilib bo'ldim tashiyman deb. Futbol tashiyman bo'ldim. Yaqinlarim hammasi hayron qolishdi. Nimaga hali yoshsan? Men o'zim hali yosh bo'lganim bilan bosib o'tgan yo'lingiz uncha katta futbolchilikdan ketdi. Men o'zim yosh bo'lganim bilan o'zimni ichki nimamdan kattaroq o'ylaymanda. Shunga o'zimni уже yosh kattadek hisoblab keyin tushuntirishdi menga, hali sen yoshsan, sen bosib o'tgan narsani seni yoshingda hali hech kim qilmagan, pul tarafdan, karyera tarafdan, hamma tarafdan hali hech kim unaqa qilmagan deyishdi. Hali sen ko'p narsalarga erishasan deyishdi. Keyin uydagilarim aytishdi, davay yana bir marta nima qilib ko'r. Men o'zi jarohatlar sabab tashlamoqchi edim. Jarohatim nimaga bo'ldi? Men endi yoshsiz, qiziqqonsiz oxirgacha davolamay chiqib ketardim. Chiqib ketaveraman, yana bo'lar, yana davolamay. Asorat yig'ilib qoladi. Men shunga bo'ldim. Keyin kelishib oldi, yana bir marta nima qilib ko'r. O'xshatsa o'xshadi, bo'lmasa bo'ldi deyishdi. Lekin juda ko'p yaxshi qo'llab-quvvatlashdi meni. Sen zo'rsan, harakat qilib ko'r. Qaytasan hali oldinga, ostonga. Shu sabab bo'ldi yaqinlarimni. Mana shu vaziyatda men juda ko'p shu intervyuda bitta savol beraman futbolchilarga. Futbolchini futbol olamida do'sti bo'ladimi degan. Sizga do'stingiz bormikan, yo'qmikan og'ir vaziyatda bilinadi do'st bor yo'qligi. Futbolchida hech qachon do'sti bo'lmaydi. Og'ir vaziyatda ko'rinib qoladi bu yana. Bu normal holat. Men hech kimdan xafa ham bo'lmayman, chunki siz o'zingiz jarohat olyapsiz, u sizga nima yordam berib keladi? Bir-ikki og'iz shirin gap gapiradi, u sizni oyog'ingizni yaxshi qilib qo'ymaydi. Sen zo'rsan dedi. U bu har xil gaplar gapiradi, umuman foydasi bo'lmaydi. Unaqa gapni hamma, masalan, dushmaningiz ham kelib ko'ngil uchun aytib ketaveradi. Futbolda umuman do'stim, futbolda o'ynayapsan, sen zo'rsan. O'ynamayapsan bo'ldi, vabshe hech kimga kerak emassan. Hatto muxlislar ham unutib qo'yadi olti odam emas. U muxlislar tugul, hamma hech kimga kerak emassiz. Prosta даже eng masalan sizni yoqtirgan trenerizga ham kerak emassiz, o'ynamayapsiz. Chunki unga sizdan naf yo'q hozir. Shunaqa. Xo'p, Navbahor varianti chiqdi sizda. O'ylaganmidingiz Navbahor bilan shunaqa performance ko'rsataman deb? Yil boshida. Yil boshini eslasak, jamoasiz Oston Urunov terma jamoaga chaqirilgan va juda ko'plab jurnalistlar hatto tanqid ham qildi. O'ynamay yurgan bolani chaqiryapti, bu qop ketyapti, bu qop ketyapti deb. Va yil oxirida siz hozir O'zbekistonning eng yaxshi futbolchisi bo'lish uchun asosiy da'vogar bo'lib turibsiz. Nima bo'ldi shu bir yilda? Bir yilda hamma narsamni chetga surib qo'ydim. Hamma problema, o'yin-kulgu hammasini chetga surib qo'yib, o'sha yilni boshidan o'zimga maqsad qo'ydim. Hammaga har xil gap-so'zlarga, hamma shunaqa gap ko'rgan odamlarga kimligimni dakazat qilib qo'yishdi. Faqat futbol, trenirovka, futbol, mana shunaqa narsa. Даже Namanganda yashaganimda ham ko'pchilik kvartirasi nima qilib chiqib ketishardi, aman bazada qolib, trenirovkalardan oldin chiqib trenirovka qilib, kerak bo'lsa o'yin vaqtlari ko'proq bo'lsa ikki mahal trenirovka qilib, kallamni yig'ib oldimda. Xo'p, o'yin kulgi nima? O'yin kulgi, o'rtoqlar bilan chiqasiz, yaqqa borasiz, ovqatlanasiz ko'chada, PlayStation, mana shunaqa narsalar. O'yin kulgi deganda tushundim, siz
bazimlarni disketaga shunaqa narsalar. Nu menda даже Moskvada bunaqa narsalar bo'lmardi. Lekin hamma sizni shunaqa ish qiladi dedi bo'ldi. Hamma bu Moskvada chiqib ketgan bu gaplar, men umuman unaqa disketagaga bormardim. Meni oldimda tanishim bo'lardi, men bilan har doim birga yurardi, qarab yurardi. Unaqa disketagaga unaqa narsalar umuman bormaymiz, faqat ovqatlanardik. Yaxshi joylarda borib ovqatlanib, qaytib ketardi uyga bo'ldi. Xo'p, mana oson baribir bekami ko'z yashaganmiz deganingiz bilan ham novvoylik bu qanchalik qiyin kasbligini men yaxshi bilaman. Bu novvoy odamni hatto o'zi uchun 1 soat vaqti qolmaydi kun kech bo'lganda charchaganidan. Nima deb o'ylaysiz hozirgi mana bu roskosh hayot, ya'ni yaxshi ko'rasiz roskosh hayotni, chiroyli narsalar, hamma narsa. Bu o'sha bolalikda qo'lga kirita olmagan narsalaringiz evaziga taqdirdan olingan qasosmi yo siz yoshligingizda mana shunaqangani yorqin bo'lib, yorqin yashashni yaxshi ko'rasizmi? Tushuntira oldimmi savolingizni? Yoshligimdan ota-onam novvoychi bo'lishiga qaramay, bizda u paytda ham 2-3 talab uyimiz bo'lardi. Mashinalar alishtirib, dadam juda zo'r hayotni menga yaratib bergan. Toshkentga kelganimda ham, najim men bilan kelganlar qaytib ketgan, pul to'lab berisha olmaganiga, Toshkentdagi hayotiga. Ha, menga uydagilarim pul to'lab berib, yoshligimdan original butsik kiyib qo'yishardi menga. Demak, bu o'sha yoshlikdan bu boshlangan narsa. Uydagilar hamma pulni menga tikkanda, to'g'riroq, yoshlikdan. Hop, bu investitsiyani qanchasini qaytarib berdingiz hozir kelib? Protsessdamiz qaytaraman. Hop, protsess qanaqa ketyapti hozir? Yaxshi, Xudoga shukr. Navoiydan ham mana o'zlarim bizneslari uchun joylar ochib berdim. Hammasi yaxshi, Xudo sal bundan ham katta niyatlar. Kiyim kechaylarga keldim desa, yoshligimdan yaxshi kiyinib, polni o'zimga qarab yurardim, daje futbol o'ynashni boshlaganimda ham Namanganda ham oladigan pulimdan uydagilarga ketardi, keyin o'zimga kiyim olardim, boshqa narsaga ishlatmardim. Betki ham daje lokomotivga o'tganimda ham har hafta borib magazindan kiyim kelib o'ziga, bu menimcha yaxshi narsa, odam o'ziga qarab yursa, chunki sportsmensiz siz ko'chada ko'rib qolishadi, tanib qolishadi, o'ziga qarab chiroyli bo'lib yurganingiz yaxshi deb o'ylayman. Albatta, bunga pul bo'lish kerakda faqat. Oylik olishdi 15-16 ga kirishim bilan oylik olishni boshlaganman. O'sha oylik olishni boshlaganimdan qarz bo'lishganda 2 oylik sraz yopishganda uydagilarga berganman. Uydagilar juda xursand bo'lib qolishgan, o'zimga umum olib qolardim. O'shanda yo'q uydagilarni ishdan bo'shatganman, ishlamaysizlar bo'ldi endi 16 yoshimda. 16 yoshdan beri o'zim uydagilarni obispechatdim. Xo'p, hozirgi kunda daromadingizni necha foizi o'zingizda qoladi, necha foizi oila a'zolaringizga ketadi? Daromadim hozirgi kunda o'zimga qoladi hammasi. Uydagilar qancha so'rashsa, shuncha beraman. 20 Rossiya ketishimdan oldingacha, Rossiya ketishimdan oldingacha tushgan pulim hammasi uyga ketardi. O'zimga kerakni olib qo'yib, qolganini hammasi mana shu aslida kiyim kechagiga olib qolardim, qolgan hammasi uyga berardim. Futbolchi bo'lib shakllanishingizda eng katta rol o'ynagan bitta odam kim? Va u nima ish qilgan sizni futbolchi bo'lib yetishishingiz uchun? Endi kim bu murabbiylardan edi? O'sha qiyin savolda bitta odamni aytish kerak bo'ladi va uni qilgan ishini. Menimcha Samuel Babayan. Nima uchun? Chunki yoshligimdan mana o'zi bazaga olib kelgan, internetda o'qib bo'lganimizdan keyin mani bazaga olib kelgan, har doim kuzatib yurardi mani, kelib so'rardi kamchiliklar bormi yo'qmi deb har doim so'rardi. O'sishimga ham yordam bergan, ko'p tomonlama yordam berib kelgan yoshligimdan. Aynan unga ishonib ham Navbahorga qaytdingiz bu yil boshida. Shu odam hurmat qilganim sabab qaytdim. Men ishongandim u mani qaytarib oyoqqa qo'yishiga. Va necha foiz kutganingizdan bo'ldi, ya'ni bu yilgi mavsumni hisobga olsak, kutganmidingiz shu darajada performans qilish, yo bundan ham balandroqni reja qilganmidingiz? Yo'q, men hozir hamma gapiryapti, Oston uni super o'yin ko'rsatdi, o'qildi deb. Bir tarafi ham bor, bu O'zbekiston chempionati. Men kattaroq narsani mo'ljallaganman, shu o'yinimni O'zbekistonda emas, kuchli chempionatlarda 5-liga. 5-liga shu o'yinni ko'rsatsam, men qoniqardim. Demak, bu yilgi o'yindan o'zingizni ko'ngiz hali to'lmadi. Bor, hali ko'p ishlash kerak.
Mavsumning avvalgi tarkibida yaxshi o'tkazdingiz. Gollar, chiroyli vaziyatlar, fintlar, dribling, muxlislar bilan ishlash. Qisqasi Oston O'runovga bag'ishlangan yil bo'ldi desam bo'ladi. Ammo Navbahor yakunda Superliganing oltin medallariga ega bo'la olmadi. Nima yetishmadi jamoaga? Jamoaga to'g'risini aytaman, birdamlik yetishmadi. Kichik-kichik kuruglarga bo'linib ketish sodir bo'ldi shekilli. Kichik-kichik kuruglarga sodir bo'lib ketishmas, tushunmovchiliklar ko'p bo'ldi. Masalan, o'sha futbolchilar orasida bir-birini tushunmashi, keyin o'yinchi tanlashda xatolar. 3-4 o'yinchi olib kelingan, masalan, o'ynamadi. Ularga berilgan ishonchni oqlab berishmadi. Ularga ishonib Navbahorga olib kelishgan, ular oqlab bera olmadi. Shular sabab bo'ldi ko'pincha. Xo'p, agar masalan men sizga 3 ta sababini ayting, Navbahor chempion bo'lmaganini desam, nimalar sanab bergan bo'lardingiz? Qisqa lo'nda 3 ta sabab. Birinchisi professionallik yetishmadi. Yetishmadi. Ma'bur bilmadim boshqa narsa. Yetmadi. Tushunarli. Sizning har birimiz professional bo'lib, yaxshi yondashganimizda menimcha hamma aytishgandi, Navbahor 5-6 ta tur oldin chempion bo'ladi. Muddatdan avval. Hamma professional yondashganda o'ziga berilgan ishonchni oqlab harakat qilganda zo'r, juda zo'r natija qiladi. Xolanki tarkib haqiqatdan zver edi. Tarkibimiz juda kuchli. Bitta bizga muammo bo'lgan narsa o'yinchilarga berilgan ishonch o'zini oqlab bera olmadi. Xo'p, Paxtakorni chempion bo'lgani sababi nima deb bo'ldingiz? Vaholanki ular ancha kuchsizroq ko'ringandi mavsum boshida. Paxtakorda birdamlik bor, ular anchadan beri birga o'ynashadi. Paxtakor уже professionalni ko'rdi. Anchadan beri уже chempionlik duhi bor ularda. Shuning uchun ham chempion bo'ldi. Xo'p, aynan shu jamoa bilan siz kichik janjal evaziga ketib qolgansiz. Hozir hammasi tekismi yo hali ham ozgina xafagarchilik bormi? Yo, menga hozir yaqinda chiqishdi ular. İşte xohlayapti meni o'zining jamoasida ko'rishdi. Men aytdim ularga, to'g'ri tushuntirib, menga nadejda qilib meni kutib o'tirmanglar, men niyatlarim xudo xolasa chet elda o'ynash. O'zbekistonda qolmayman deb to'g'ri tushuntirdim, hech kim bir-birini xafa qilmas uchun, yaxshi tushunish uchun. Shuhrat aka maqsudov qildilar, keyin bo'ldi, to'g'ri tushunib oldik bir-birimizni. RPL'deki Oston O'runov bilan Superliga'daki Oston O'runovni nima farqi bor? RPL'da qaysi biri kuchliroq? RPL'daki Oston O'runov yosh, ambitsiyozni bo'lgan, hozirgi Oston O'runovda shakllangan futbolchi bo'lishni. Qaysi biri kuchliroq? Agar oladigan bo'lsa. Yo'q, bitta javob. Yo unisi yo bunisi. Hozirgisi kuchliroq. Xo'p, hozirgisida nima bor? Avvalgisida bo'lganda u ham hozirgidek yaxshi ishtirok etgan bo'lardi RPL'da. Xuddi Superligada ishtirok etgandi. RPLda aytaman, u hammasi yaxshi bo'lgan. Men uverim bo'lganman. Spartakka borgan paytim telefon qilishgan menga yaqinlarim. So'rashyapti, qanday kuchlimi etdi deb. Men aytganman, bir oyda ichida eng zo'r o'yinchisi bo'laman Spartak deganman. Shunda uverim bo'lganman, trenovkalarda harakatlarimni ko'rib, ularni ko'rib. Menga yetishmagan narsa oxirida hujumlarni oxirida yakunlash yetishmagan. Agar shu bo'lganda, futbolda o'zi eng muhimi, xot o'ynang, 90 minut o'ynang, yomon o'ynang, oxirida bitta gol uring, siz o'rsiz. Oyog'ini to'g'ri qo'yish o'zi yetadi o'yinni qutqarishga. Siz Navbahorda o'ynab ketgansiz va yana qaytib keldingiz. Ketgan paytingizdagi Navbahor qanaqa edi va qaytib kelganingiz qanaqa edi? Kelganingizda nimalar o'zgargan edi yoki nimalar qo'shilgan edi? Hozir oldingi Navbahor bilan hozirgi Navbahor farqi juda katta. Oldingi Navbahor ambitsiyozni edi, faqat Navbahor uchun talashib, tortishib hamma komandalar bilan o'ynardi. Ya'ni maqsadsiz. Maqsadsiz yaxshi o'yin ko'rsatish uchun o'ynardi. Muxlislar uchun o'ynardi. Hozirgi Navbahor ham muxlislar uchun, ham Namangan uchun, ham chempion bo'lish uchun. Xo'p, mana bu yil kubokda ham, Superligada ham hech narsa o'xshamadi-yu, lekin ochiq yilda Navbahor juda ham zo'r ishtirok etdi. Bu nima bilan bog'liq bu? Vaholanki ochiq yilni baribir urvini sal balandroq bizga nisbatan.
Benim yakında düşünürsen hocam şey tanışım bile gaplaşıp kaldı düşünürsen doğrusu da. Benimce çempiyonatta uje köp açıkçası yok atkenimiz gibi yok joyda açıkçası yok atkenimiz gibi oyunun nastroyem başkaça bölerdi. O çelge uje uygunasız bayram kanakadır. Çıkıp uje hamma kutup oynaydı şu oyunda. İyi boşadan yaxşı boşlaganımız zor fayda buldu bilim Al-Hilal bilan oyunda yaxşı oynab niçe oynaganımız yutuşumuz ham mümkün edi. O'sha bizga juda katta dalda bo'ldi. Ochilda yaxshi natija qayd qilishgan. Bugun ayni damda o'zbek futboli rivojlanyaptimi? Sizning fikringiz, agar rivojlanayotgan bo'lsa, uni nimada ko'ryapsiz? O'zbek futboli men ketgan paytim bilan solishtiradigan bo'lsak, juda rivojlangan, juda sezilarli darajada chempionatni oladigan bo'lsak, har bir o'yinda unaqa oldingi daqiqa hozir Paxtakor bilan masalan Qizilqum o'ynasa Paxtakor yutadi, Navbahor bilan Sog'diyon o'ynasa Navbahor yutadi. Unaqa narsa yo'q hozirgi kunda. Hozirgi kunda oxiridagi komanda ham chiqib boy berishi mumkin. Hech nima bilib bo'lmaydi. Terma jamoaga keladigan bo'lsak, terma jamoamizda oldingi intervyularimda ham aytganman, hozirgi terma jamoada duh bor. O'yinlarga chiqamiz, bironta o'yinga yutqazamiz, даже necha o'ynaymiz degan ham xayol yo'q. Уже chiqamiz, yutuq uchun chiqamiz. Hamma o'ziga ishonadi, hamma bir-biriga ishonadi. Mana shu narsani Katanes ham yordam katta deb o'ylayman, hammani o'ziga ishonchini orttirishda. Suresh Katani, siz ishlagan top 3 ta eng zo'r murabbiydan birimi yoki u sizning top 3ligingizda yo'qmi? Top 3'lüğümde var. Nechinchi o'rin? Üçüncü var. Tepada kimlar var? Samuel Babayan. İkinci o'rin? İkincisi Gençerenke. Hop, agar Suresh Katani terma jamoamizni boshqarmaganda, biror bir mahalliy murabbiy boshqarganida, hozirgi shu yani boyovoy duh, jangovarlik ruhiga ega bo'lgan bo'larmidi jamoamiz? Necha foizi mana shu xarakterni, necha foizi Katanisning mehnati? O'ylashimcha yo'q menimcha chunki u Yevropani havosini bizga baribir bera oladi. Katanis qanaqa murabbiy? Diktator, do'st yoki doim masofa saqlaydigan? Katanis hammasidan bor. Diktatorlik ham qiladi. Diktatorligi ham kerak bo'lsa do'stingiz ham bo'ladi. Lekin qattiqqo'l, juda qattiqqo'l. Hozir mana Srech Katanets terma jamoamizni kastyagini shakllantirib bo'ldi. Endi kim asos tarkibda tushishini deyarli 90% odam biladi. Bittikda agar o'zgarish bo'lmasa. Hop, bu yaxshimi? Yoki yo'q. Ya'ni rotatsiya masalasidan kelib chiqsak. Aslında sasta 23 kişinin. Asos tarkib. Asos tarkipte benimce doğru tarkip tanlayıp da ne geçseniz hamması Uzun prime'deki barla. Hamas özü gerçi statüsü gibi kop git etken barlar mesela Abbas yakışı oyunu yaptı, Rasid özünü görüştü yaptı. O oyunu düşüp küçüğe yitirdiği oyuncu yem kere babır. Benim için o şenge onu saklap kalıyordu. Terma jamoadagi hammaga kayfiyat ulashadigan futbolchi kim? Jalol. Jaloliddin Masharipov. Kim bilan hazillashmaydi hech kim terma jamoada? Ya'ni hazil ko'tarmaydi. Yaxshi bo'ldi. Absolyut hazil ko'tarmaydi. Nu bor uning o'ziga o'rtoqlari bor, o'shalar bilan hazil hazil qilmaydi. Yig'inlarda yoki bu joyda o'tirganda eng ko'p so'zga chiqargan futbolchi. Jalol. Deyarli hech kim bilan gaplashmaydigan Yaxshi bo'ldi. Yutqazayotgan paytda eng ko'p murabbiy bilan qo'shilib ko'rsatma beradigan futbolchi. Unaqa 3 ta bor bizda o'sha yoshi kattalar Jalol, Eldor, Otabek, Shukurov. Oston O'runovning xarakteridagi 3 ta eng katta muammosi. Hozir muammolar yo'q. Hozir umuman yo'q. Hozir ancha bosilganman. Hamma narsani ko'taraman. Ulg'ayganman. Hop, nimada sezsiz ulg'ayganingizni? Oldingi daqiqa vaziyatlar bo'lsa o'zimni tutib tura olaman hozir. Shu kunga qadar siz ishtirok etgan eng katta o'yin qaysi? Eron bilan. 2-2. 2-2. Futbolchi uchun hayotidagi eng muhim 3 ta qoida nima? Futbolchi uchun birinchi o'rinda disiplina bo'lishi kerak. Ikkinchi o'rinda futbolni birinchi o'ringa qo'yish kerak. Uchinchisi
futbol bilan yashash kerak. Agar oldiga yuqori maqsadlarni qo'ygan bo'lsa. Sizga hech xiyonat qilishganmi? Qanaqa mana? Sevgi muhabbat emas, uzunmi? Masalan, kimdir yolg'on gapirishi, kimdir sizni chop forishi yoki oldingizda bunaqa orqangizda bunaqa gapirishi. Yo'q, unaqa narsalar juda ko'p bo'ladi. Jamoada ham hamma joyda, например, oldingizda yaxshi gapirib turib, orqangizdan gap. Futbol ostan lutchi deb. Futbol o'zi har doim shunaqa bo'ladi. Futbol o'zi shunaqa narsa. Unaqa narsalarda umuman xafa ham bo'lmayman, e'tibor ham qilmayman. Xo'p, Osiyo Kubogidan nima kutyapsiz? Terma jamoamizning imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Osiyo Kubogidan yaxshi, menimcha yaxshi qatnashamiz. Maksimalni teparoqqa borishgacha harakat qilamiz. Hamma shu narsaga harakat qilyapti hozirdan uje. Ha, jahon chempionati saralashidachi? Jahon chempionatiga chiqamiz 100% xudolasi shu. Shunisi jahon chempionati. Buni nimada his qilyapsiz? 100% chiqamiz deb aytyapsiz. Bu kvotaning ko'pligi bilan bog'liqmi yoki jamoaga shunqadar ishonchingiz balandmi? Kvotaning ko'pligi hozirdan borlar bilan gaplashib o'tiramiz, hamma harakat qilyapti. Men bu 8 talik kvotaga emas, 4 talikka tushishga. Ya'ni keyin bu bosqich tugab, keyingisini o'zida yo'llanmani qo'lga kiritishga. Hamma shunga harakat qilyapti. Bu o'shanga ishonchim baland. O'zimga bo'lgan, jamoamga bo'lgan ish. Xo'p, birinchi ehtiyojingiz pulmi? Karyera. Odamlar nimangizga hasad qiladi? Odamlar shu yoshda erishgan narsalar menimcha. Oxirgi marta aytishga arziydigan nimani yangiladingiz? Nima yangilayman? Eng ko'p eslaydigan odamingiz kim? Otam onam. Eng ko'p kimga yolg'on gapirgansiz? Men yolg'on gapirmayman, yoshligimdan to'g'ri gapirib o'rganganman. Qaysi jihatdan boysiz, qaysi jihatdan kambag'al? Hamma jihatdan boyman. Vaqt sizni o'zgartirdimi yoki yillar katta qildimi? Yillar katta. Shu savolni bersam bo'ladimi? Yaqinda ota bo'lasiz. Qaysi xislatlaringiz o'g'lingizda bo'lishini xohlamagan bo'lardingiz? Talantim o'xshasin, qolgan narsalarim o'xshamasin. Birovga quloq solib hech yutqizganmisiz? Birovga quloq solmayman, lekin har doim o'zim bilganimda qishtaman. Vijdoningiz oldida tozamisiz? Tozaman. Telefoningizga ko'proq tikilasizmi yoki oila a'zolaringizgami? Telefonga. Xo'p, ertaklardagi hayot ertaklardanmi yoki uni reallikka ko'chirsa bo'ladimi? Reallikka ko'chirsa bo'ladi. Xo'p, agar hayotingiz haqida kitob yozilsa yoki kino olinsa, uni nomi nima bo'lgan bo'lardi? O'zingga ishon. O'zingga ishon. Oston, bugungi ishtirok uchun rahmat va so'nggi so'z o'rnida iltimos qilardik, o'zingiz bilan birga o'ynagan yoki sizga qarshi o'ynagan futbolchilardan iborat o'zingiz ramziy jamoangizni tuzib berasiz. Mana shu yerda o'sha infografika turadi, o'sha surat turadi. Va men o'ylayman, bu ajoyib jamoa bo'ladi. Ketdik, darvozadan boshlaymiz. Ignatiy Nesterov, sentralni Igor Kremets. Yomon emas, yaxshi tanlov. Abduqodir Husanov. Aha. Qanot himoyachilar. Davron Hoshimov. Chap qanot himoyasi. Denisov. Aporni Odil Ahmedov. Birinchisi, ikkinchisi? Ikkinchisi Asfaydar. Desyatka? Maestro mi? Maestro. Jamshid Iskandarov. Va hujumchiligi? Eldor. Markazda? Markazda. Chapdan Jalol, undan o'zim. Bu ramziy jamoani bosh murabbiy Samad Mamay. Wow. Ajoyib bo'ldi. Oston, intervyu uchun rahmat. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. Mazza qilib gaplashdik siz bilan. So'nggi so'z o'rnida muxlislarimizga tilaklar bo'lsa, marhamat. Navbahor muxlislariga katta rahmat aytmoqchiman. Haligacha Instagramlardan yozib, o'zlariga istoriya qo'yib, haligacha rahmat aytishdi. Tashakkur bildirishyapti. Men ham ularga hozir rahmat aytmoqchiman. Navbahorni unutmayman, doim qalbimda bo'ladi. O'zimga qayta osti o'rinni bo'lishimga muxlislarimiz ham hissasi juda katta. Rahmat aytib qolaman hammangizga. Rahmat Oston. Rahmat katta sizlarga. Mazza bo'ldi.